ta'limda har qanday rivojlangan va bugun ko'pchilik tengqurlarimiz talpinayotgan o'sha chet davlatlari ham mana shunday darajaga kelish uchun aholisidagi ilmga suyangan. Bilim va saviya oshmas ekan ularning o'rnini tajovuzkorlik va dangasalik egallashi aniq. Oqibati esa xavotirli va ayanchli bo'ladi. Qo'rqinchli statistikani ochiqlaymiz. O'tgan yilda 3600 dan oshiq yosh bolalar va o'smirlarga jinoyat ishlari qo'zg'atilib, 2675 tasi qamalgan. Ulardan 744 nafari 13-15 yosh, 2855 nafari 16-17 yoshlilardir. Qizlarning ulushi 8.7%, ya'ni 314 kishini tashkil etgan. Qolaversa, narkotik moddalar muammosi ham bugun aktual. So'nggi 5 yilda respublikamizda giyohvandlik, psixotrop va kuchli ta'sir qiluvchi vositalarning savdosi bilan shug'ullangan 5728 nafar yoshlar javobgarlikka tortilgan. Narkologik hisobga olingan 14 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan iste'molchilar soni esa 986 nafarga yetgan. Ma'lumotlarga ko'ra, 2023 yildan to shu kunga qadar 596 ta qonun buzilish holatlari aniqlanib, 9.5 tonna giyohvandlik moddalari aniqlangan. Hozirgi paytda mana yoshlar o'rtasida iste'molini yoshi har xil bo'ladi. 7 yoshdan 13 yoshdan boshlab yoki bo'lmasa o'sha 13 yoshdan 17 yoshgacha yoshlarni kiritsak bo'ladi. Eng achinarli holat bu faqatgina o'g'il bolalar emas, qiz bolalar o'rtasida ham kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari iste'moli bor. Bularga o'ziga xos tarzda nimaga? Chunki bu qanaqa iste'mol qilgan, qaysi birini iste'mol qiladi yoki bo'lmasa bu turidan ham boshqa turidan iste'mol qilishi mumkin kompleks tarzda. Shunga qarab turib holatiga davolash imkoniyati bor. Oxirgi yillarda giyohvandlik vositalarini iste'mol qiluvchilar soni yoshlar orasida 60%ga ko'paygan. O'z-o'zidan ko'rinib turibdiki, najot yo'li bitta. Muammoning oqibatlari bilan emas, sabablari bilan kurashish samaraliroq. Men shifokor sifatida masalan jismoniy qaramlilikni ko'pchilik inson kinoda ko'rgan o'zini to'rtta tomonga uradi, hamma joyda og'riqlar bo'ladi-yu. Buni bir haftada davolasa bo'ladi. Lekin ruhiy tobelik bor-da, buni davolashga urinib ketadi. Keyingi masala bizda hamma biladi, mana giyohvand modda iste'mol qilgandan keyin bu bosh miyaga, yurak sohasiga, jigar faoliyatiga hamda buyrak faoliyatiga agar mabodo o'smir bo'ladigan bo'lsa, ko'p a'zolar shakllanmagan bo'ladi oxirigacha. Farzandini shu kuchli ta'sir qiluvchi dori vositasi iste'mol qilganini eshitgandan keyin farzandi bilan janjallashadi, farzandini ba'zi bir holatlarda urishadi ham. Nimaga mana shunaqa iste'mol qilding? Lekin afsuski u farzand o'sha kasallik bilan kasallangan farzand hisoblanadi, chunki buni ruhiyatda o'zgarish bor. Tobelik bor, qaramlilik bor. Buni o'z vaqtida shifokorga olib kelish kerak. Hech qanaqa bir tanbehlar bergani foydasi yo'q. Qachonki u shifokor ko'rigiga kelib, o'sha uni bezovta qilayotgan tobelik, ruhan hamda jismoniy tobelikni davolagandan keyin, u bilan dori-darmon terapiyasi tugagandan keyin psixolog yordam qiladigan bo'lsa, bu farzand qiynalmasdan bu yo'ldan chiqadi. Shuningdek, jamiyat uchun xavfli bo'lgan illatlardan yana biri bu kashandalik. Dunyo bo'yicha tamaki chekuvchilar soni 1.3 milliardga yaqinlashmoqda. Ming afsuski, O'zbekistonda ham erkaklarning 32.9%, ayollarning 0.8% tutunli mahsulotlarning mijoziga aylangan. Eng achinarlisi, maktab yoshidagi o'quvchilarning 4% tamaki chekadi. 20 yildan ortiq vaqt davomida muntazam chekish umr ko'rish davomiyligini 20-25 yilga qisqartiradi. Bu kun Go'zal Shodiyeva, Baxtiyor Jalilov, Toshkent.